Assalomu alaykum, hurmatli Shoh Sho'z muxlislari. Mana bugun yangiliklarimiz chiqishda davom etmoqda. Juda chiroyli, mana Xardor yo'lda ekan deb deyishadi. Shunaqa bo'lib tushib ketsa, ko'z toshlarimiz ham juda необычный chiqqan. Litovoylarimiz, bitta xardorimiz aytmoqchi, buni kim oladi deydi. Ichi ham, tashi ham mex, padojlari quyib yuborilgan. Juda chiroyli chiqqan. Ishlarimizga o'zlaring baho berasizlar. Shoh Sho'yisda hammasini padoji quyib yuborilgan. Xudo xolasa juda chiroyli, broshkalari ham необычный. Toshlarning yaltirashini qarang bularda. Shoh Sho'yisga kelaverasizlar, xudo xolasa ofisimizdan reportajlarimiz davom etmoqda. Pataloylarimizgacha shoh, ichi reklama ham ketdi. Xudo xolasa kelaverasizlar, yangi ishlarimiz chiqishda davom etmoqda. Qo'zi meh deb beradi.